Bir gün oldu. Kırgızistan bilan Tojikiston chegaralari o'rtasida. Notinchlik bo'ldi. Hamma tashvishda qoldi. Davlatimiz rahbariyati tomonidan ko'p harakatlar bo'lyapti. Inshaalloh kecha yengillik bilan hal bo'ldi, lekin rosa tashvish qildik nimaga? Musulmon bilan musulmon urushib ketib qolmasa-da. Musulmon xalq bilan musulmon xalq urushib ketib qolsa kim yutadi? Ularni urushtirgan yutadi. Ikkovi ham yutkazadi. Hazrat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, musulmon musulmon bilan urushib ketib qolsa, ikkovi bir-biriga qilich yalang'och asa, o'lgan ham o'ldirgan ham do'zaxga tushadi deganlar. Bir kishi so'ragan ekan, "Yo Rasululloh, o'lganda tushundik. Va o'ldirganda tushundik. O'lgan nimaga do'zaxga tushadi? O'ldirgan musulmonni o'ldiribdi." desa, "Bu o'ldira olibdi. Agar bu o'ldira olmaganda bu o'ldirar" degan ekanlar. Xudo saqlasin. Xudo saqlasin. Bunday fitnani hech ham yaqinlashmaydik. Mumkin bo'lishi mumkinki, shunaqangi ishda siz aralashib qolgan bo'lsangiz. Sizning farzandingiz aralashib qolsa, hayotimiz qancha bilmaymiz-ku, boshimizdan nimalar o'tadi hali. Doim shu narsani eslab qo'yingki, musulmon musulmonga qilich ko'tarsa, balam ikkovi ham do'zaxga tushadi. Bitta ish bor-da. "Ey dada, nima deyapsiz? Ular musulmonmi?" deb qo'yadi-da. Shunaqa deb uqtiriladi ularga. Buni ishni qilgani uchun bular musulmon emas deb qo'yishadi. Shunda aytingki, "Bolam, ular qaysi tomonga qarab namoz o'qishadi?" Nima ayblar qilgan, nima ishlar qilib yuradi, qanaqa fikrdaligini to'xtating. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni oldini olib aytgan bo'lsalar kerak-da, ahli qiblani yomon ko'rma deb. Mumkin-da. Bir toifa bor ekan, bunaqa fikrda ekan, bu ishlarni qilar ekan. Sizga bittasi chiqib, mashinalarga qarshi urush der ekan. Har qanaqangi ishni mana shu hadis to'sib qo'yadi. Qaysi tomonga qarab namoz o'qiydi shular? Qiblaga mi? Iymonning sharti deydilar payg'ambarimiz alayhisalom. Iymonning sharti qiblaga qarab namoz o'qiydigan odamni kufrda ayblamaysiz hech qanday ish sababli. Bu meni iymonimni sharti. Men iymonim sharti to'g'ri topilishi uchun qiblaga qarab namoz o'qiydigan odamni kufrda ayblamasligim kerak ekan. Alloh panohida saqlasin.